Assalomu alaykum hurmatli muxlislar. Bo'g'oz sigirimiz sotiladi. Rossiyskiy poroda. Mana. Chorni piostra tozasi. Yebichlari yaxshi, sog'lom mol. Hech qanaqa aybi yo'q. Uchinchi qoringa 7 oydan oshgan bo'g'oz tekshirtirilgan. Simental urug'i qo'yilgan. Tepmaydi, yuvosh mol. 4 so'skasidan sut tushadi. Mana. Butun so'skalari. Ancha yirik mol mana. Orqalarini ko'rmayotgan bo'lsa. Katta mol jonivar. Uzun. İkinci qorinda 27 ta 28 ta sut bergan chelaga tushgan sut shunaqa bo'lgan bir kunda 27 ta 28 ta bergan. Uchinchi qoringa mana 28 ta 30 ta sutga sotiladi. 7 oydan oshgan bo'g'oz. Narxini 23 million deyapmiz. Azgina kami bor. O'zimiz uyi moli. Adres Toshkent viloyati Qibray tumanida. Telefon nomerimiz 99-803-87-38. Olayan odamlar telefon qilsa mana narxini olsa azin kelishtirib beramiz. Bitta oilani boqadigan mol mana.